Katta 20lik davlatlari dunyo aholisining qariyb 60%ini tashkil qiladi. Global iqtisodiy mahsulotlarning deyarli 80%, jahon eksportining 75% ular hissasiga to'g'ri keladi. Guruh 1999-yilda Osiyodagi moliyaviy inqirozdan keyin tashkil etilgan. Dastlab maqsad sanoatlashgan va rivojlanayotgan mamlakatlarning moliya vazirlari va markaziy bank rahbarlarini jahon iqtisodiyoti oldida turgan muhim masalalar yuzasidan fikr almashish uchun to'plash bo'lgan. 2008-yilgi moliyaviy inqirozdan so'ng u a'zo davlatlar rahbarlari har yili uchrashadigan tashkilotga aylandi. Tashkilotning eng katta muvaffaqiyatlaridan biri 2008-yilgi global moliyaviy inqirozga tezkor javob berish bo'ldi. Dunyo iqtisodiyotini qayta tiklash uchun a'zo davlatlar 4 trillion dollarlik chora-tadbirlarni amalga oshirishga rozi bo'ldi. Savdo to'siqlari olib tashlandi va global moliya tizimida katta islohotlar amalga oshirildi. Summit raisi har yili o'zgarib turadi. Hindiston 2023-yil sentyabr oyida Nyu-Dehlida bo'lib o'tadigan summitga mezbonlik qilmoqda. 2024-yilgi summit mezboni Braziliya. Har bir summit oxirida barcha ishtirokchi davlatlar o'z a'zolarini harakatga undovchi qo'shma bayonot chiqaradi. Ammo bu deklaratsiya majburiy kuchga ega emas. Bu yilgi summit arafasida Hindiston 50 dan ortiq shaharlarda tashkilot bilan bog'liq 200 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazmoqda. Hindiston bu yil katta e'tibor berayotgan yo'nalishlar global janubning iqtisodiy tiklanishidan tortib, iqlim adolati va COVID-19 vaksinalaridan foydalanishgacha bo'lgan ehtiyojlarni qamrab oladi. Ammo Hindistonning maqsadlariga Rossiyaning Ukrainaga qarshi boshlagan urushi soya solishi mumkin. Nyu-Dehli katta 20lik maqsadlari va Ukraina urushini bir-biridan ajratishni xohlayotgan bo'lsa-da, harbiy mojaro bu yilgi summit kun tartibida allaqachon hukmronlik qilmoqda. G'arb davlatlari Rossiyaga qarshi sanksiyalar to'lqinini va Ukrainaga ko'proq moliyaviy yordam berishni qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, Hindiston kabi rivojlanayotgan davlatlar Rossiyani tanqid qilishdan tiyilmoqda. Ba'zan eng qiziq uchrashuvlar katta 20lik summit asosiy yig'inlaridan chetda bo'lib o'tadi. 2017-yilda Germaniyaning Gamburg shahrida bo'lib o'tgan summitda o'sha paytdagi AQSh prezidenti Donald Trump Rossiya rahbari Vladimir Putin bilan birinchi marta uchrashib, bir necha soatlik bir qator uchrashuvlar o'tkazgan edi.